Umid qilamanki, sizga hammasi tushunarli bo'ldi, boshqa savollar yo'q. Labbay Hasan. Savol berishdan qo'rqma. Oqimga tushib qolish qo'rqinchliroq. Dunyoni kashf qilishdan qo'rqma. To'g'ri, katta dunyoda o'zingni kichik his qilasan. Lekin kichik dunyoingda o'zingni katta his qilishing xavfliroq. Bilmay yashash osonroq, lekin izlanib yashash qiziqroq. Ba'zida savollar javoblardan muhimroq. Umid qilamanki, savollaringiz bor.